شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين ثم أما بعد. Vatan bilan aqidaning munosabati bormi yo'qmi degan bu tema topshirildi mana ustozlar tarafidan qarindoshlar. Aqidani hammalar bilamiz. Kichkimizdan tortib yodildik. Hozirga qadar har kunligi olimlarimiz tarafidan eskartilmoqda. Mush aqidaningki vatan bilan bo'lgan munosabati bormi yo'qmi? Vatanning aqidaningki jumlasidan, aqidaning taqozzosidan deb qarasak, gunohkor bo'lamdik yoki bo'lmaymiz? Yoki bizga bir musulmon bo'lgandiki bir aqidadan bo'lsa Vatan bo'lmasmi? Havoda yashamdik, dengizda yashamdik, yana asir yashamdik, bo'laveramdi degan bir masala haqida vaqtdan hech qisqish to'xtalmoqchi. Vatanni so'yish insonning tabiiy xarakteri. Bu sirtdan qo'shilib qolgan bir narsa emas. Puli bilan, huquq bilan, mansab bilan yoki qo'rqitish bilan keladigan narsa emas. Boy bo'lsin, kambag'al bo'lsin, o'zining vatanini to'p-tarat bo'lgan taqdirdami yaxshi ko'rdi. İnsanın vatani bilan bo'lgan munosabati oilasiga o'xshaydi qarindoshlar. İnson oilasi nimani o'rganadi? Tilni o'rganadi. Vatan bizga tilni o'rgatadi. Yevropaga chiqib ketgan, uya-buya ketgan Uyg'urlar, 50 yil, 60 yilga Saudiya Arabiston ketgan Uyg'urlar va boshqalar Uyg'urchani bilmaydi. Nima ish bilmaydi? Vatandan ayrilib qolganlik uchun bilmaydi. Bo'lmasa ota-onasi Uyg'ur, buvisi Uyg'ur. Vatan ota-onaga o'xshash, oilaga o'xshash odam tili o'rgatadi. Kimlikni berdi. Sen kimdi? Bizda nechilagan kimlik bor? Bir-birisiga zid emas. Bizning diniy kimligimiz musulmonlik. Faxrlanamiz. Voz kechmaymiz, mustahkam turamiz. Bizning millat kimligimiz bor. Sharq Turkistonlik. Milliy kimligimiz bor. Vatan. Bu bir kimlik bu. Sen nalik degan bir savol g'ayri bir savol emas. Ajablanarli savol emas. Diniga taqishadigan bir savol emas. Diniy tarafdan musulmon bo'lgan bo'lsak, milliy tarafdan Uyg'ur degan gapni xotirjam holatda har qanday deyalaymiz. Faxrlanamiz. Bu iymonimizni taqishadigan ish emas. Iymonimizni to'vallatadigan ish emas. Chunki Alloh bizni Uyg'ur qilib yaratdi. Xolis arab qilib yaratdi, xolisni yopunliq qilib, xolis yamchiq yaratdi. Amma o'zining kamol qudratini ifodalash uchun bizni Uyg'ur qilib yaratdi. Mening sizlarga bergan ne'matim ching tutinglar buni dedi. Buning qadrini yetinglar dedi qarindoshlar. Bu vatan til beradi odamga, kimlik ato qiladi, madaniyat ato qiladi, urf-odat o'qitadi, amallik, xotirjamlik beradi. Qarab baqaylik. Balkim dunyoda rohat farog'at yashaydigan million milliard puli va insonlar bo'lishi mumkin Uyg'urlarning ichida nima bosh qiladi? Shundoq turug'liq o'zining tug'ilgan ona vataniga tashna bo'lib yashaydigan, o'ttas qo'psa ko'nglida, qalbida, aqlida vatanini sag'indigan insonlar mavjud bo'lsa yomonchiq. O'zining tabiiy xarakterini yo'qotmagan, aqlini yo'qotmagan insonning hammasi har qancha millioner, milliarder bo'lib ketsa-mu, butun sharoit imkoniyat bo'lsa-mu, yana o'zining ona vatanini sag'inib yashaydi. Belki bizning aramizda buningki nechilagan paketli shohidlari chiqib turdi. Ko'nlardan albatta yangilar shunda. Islom bu insonning qalbiga yerlashib ketgan bu xarakterni hurmatlaydi. Vatanni so'yish, vatanni yaxshi ko'rish, vatanni sag'inish iborat bu narsani dinimiz hurmatlaydi. Vatanning hurmatini qadrlaydi. Vatanning hurmati va deb ta'kidlaydi. Bu vatanni qo'g'danglar, mudofaa qilinglar, jihad qilinglar, harakat qilinglar deb dinimiz farz qiladi. Dinimiz vatanni aqidaga bog'laydi. Aqidaning arkoni bo'lmagan bilan aqidaning taqozzosiga bog'laydi. Bu sababdan samimiy bo'lgan musulmonlar, e'tiqodida mustahkam turgan musulmonlar tarixdan tortib boshqa millatdan o'zimiz misol qilaylik, vatanni qo'g'dab kelgan, mudofaa qilib kelgan, oldini hisobda qahramonlikni ko'rsatganlar dinida mustahkam turgan e'tiqodli kishilar. Ya şehit olimiz, ya g'alba qilamiz deydigan bu shuar kimdan chiqadi? Iymondan chiqadi, aqidadan chiqadi, tavhiddan chiqadi.
iymoni mustahkam bo'lmagan, tavhidi mustahkam bo'lmagan bu insonlar ya shahodat ya o'lim degan yakilanmaydi. Demak, bu vatanning, vatan sevgisining aqida bilan munosabati yo'q bormikan yo'q degan qarindoshlar bor. Munosabati bor. Bu qo'shimcha bir narsa emas. Dinimiz vatanni so'yishni tashabbus qiladi. Vatanni qo'g'dash qiziqtirdi. Mana hammamiz bildigan, to'xtamay olimlarimiz so'zlaydigan bir o'rtaq kelgan bir masala bor. Bir vatan, musulmonning bir vatani zulm uch qilgan bo'lsa, mahkumlikka duch kelgan bo'lsa, dushman tarafdan basulangan bo'lib qolsa, bu vatanni mustaqil qilish, ozod qilish uchun cho'ng kichik hammalarniki jangga otlanishi, jihodga otlanishi farz degan tuta olim ittifoq. Undaqa emas deydigan olimdan birisi yo'q. Agar onda degan bo'lsa, u olim emas. Dinimiz vatanni qo'g'dash, vatanni himoya qilish, vatan yo'lda o'zining borlig'ini atash. Ne bunu iymonning taqozosi deb qaraydi. Vatan islomning bir parchasi qarindoshlar. Birozga izohlayman, balkim nadan topding deyishim mumkin. Kimligimizning bir omili. Bizning milliy kimligimiz, irqimizdan kelganmiz, uyg'urligimizdan kimligimizning yana bir parchasi vatandan keladi. Kimlikning 8 turlik omili bor, buning ichida vatan bor. Kimligimizning omili. Bu vatan barliq musulmonlarning mol-mulki, musulmonlarning hurmat sharifi. Qur'on Karimga, Payg'ambar alayhisolamning hadislariga qarab boqaylik. İslam dinining yuksak maqsadlarining qatorida vatan tilg'alindi. İslam dini qo'g'daydigan, islom dini tashabbus qilgan eng cho'ng maqsadlarning ichida vatan bormiz bor. Agar bu shariatning maqsadi, dinning maqsadi izlangan bo'lsak, o'qigan bo'lsak buni bilarmiz. Dinni qo'g'dash, jonni qo'g'dash, aqlni qo'g'dash, izzat sharafni qo'g'dash, mol-mulkni qo'g'dash, hurlikni qo'g'dash, adolatni qo'g'dash, barobarlikni qo'g'dash. Mol-mulkni. Har birimizning mol-mulki bor. Bir uydan, bir necha mol yerdan, bir necha qo'y kalidan. Bu shaxsiy mulk. Ammo Sharq Turkistondan iborat bu vatanning jo'grafiyasi, o'z ichiga olgan barliq narsalar kimning mulki qarindoshlar? Sharq Turkistonlik musulmonlarning, uyg'urlarning mulki. Dinimiz mol-mulkni qo'g'dashning eng yuksak maqsadlarining qatorida, ya'ni 5-darajaga tizildi. Bizning qapqagan uyimiz, kuch qavatlik, bog'larimiz, zavod korxonalarimiz shaxsiy mulkimiz bo'lgan bo'lsa, bu chegaradan o chegaragacha davomlashgan bu vatan tuprog'i barliq Sharq Turkistonlikniki voz kechib bo'lmaydigan mulk. Mol-mulki. Dinimizda mol-mulkni qo'g'dash uchun jonni taqdim qilsa, nima bo'ldi? Shahid bo'ldi. Payg'ambarimiz man qutila duna mazlamati fa huwa shahid. Kim zulm qilgan bir narsa himoya qilish uchun otilib o'lib ketib qolsa, shahidlik martabasiga erishadi. Zulm qilgan. Zulm nima qilgan? Ya aqidasini ushqaydi, hozirga o'xshash. Yoki izzat sharaf nomusidan ushqaydi, yoki aqlining saran bo'lib qolishi, yoki aqlining jo'yilishi hozirga turmush. Bundan ushqaydi, ya mol-mulkning musodir qilishi, ya hurlikning musodir qilishi, yoki adolatga erishamaslik, yoki barobarlikka erishib, hammasi zulm. Demak, inson zulm ushqilgan bir narsa himoya qilish uchun jang qilish, jihad qilish uning ustiga farz. Bu yo'lda o'lib ketib qolsa, uning nima degan ulug' sharafdir. Bu aqida qarindoshlar. Bu aqidani faqat arkonlarni yodlab qo'ysa bo'ladigan narsa emas. Aqidaning arkonlarini yodlashimiz shart, bilishimiz shart. Ammo uni shaxsiy hayotimizda, ijtimoiy hayotimizda, savdo hayotimizda, ilm satim hayotimizda, o'quvchilikda, hamma ishlarda bu aqida bizga eng cho'ng yo'lbosh, eng cho'ng motor. Bizni yuzlantiradigan motor bu qarindoshlar. Agar musulmon bari, Allohga shukr, Uyg'urlar 1000 yildan beri musulmon. Musulmon bor, vatan bor. Bu vatan omon bo'lsa, xotirjam bo'lsa, bu dinga amal qilgani bo'ladi. Dinning ko'rsatmalari bo'yicha yashagani bo'ladi. Musulmonlarning jonini saqlagani bo'ladi. Aqli bulg'inib ketmay himoya qilgani bo'ladi. Mol-mulklarni qo'g'digani bo'ladi, hurlikni qo'g'digani bo'ladi. Endi vatan qo'ldan kesish uchun musulmon bormi, siz bor?
Vatan qo'ldan kelishi, mahkumlikning ostiga kirib qolishi, mustamlik ostiga tushib qolishi, diniga amal qilgan bo'lamdikan qarindoshlar. Namoz o'qigani bo'lamdikan. Meya chiqib olgan masalan 50 ming, 200 ming yoki 1 million Uyg'ur qarindoshlarimiz Allohning bergan ibodat qila olgan bo'lsa, 30 milliondan ortiq qarindoshlarimiz namozni qanday o'qiyotdi? Tuta olatamdi, ro'zani tuta olatamdi, zakat bera olatamdi, musulmonlik kimligi bilan yashay olatamdi. Buning sababi nima? Musulmonmiz, ota-onasidan tortib musulmonlar shu qarindoshlarimiz. Sabab nima? Vatan bo'lmaganlik uchun, vatan bo'lmamiz bor. Lekin vatan omon bo'lmaganlik uchun, vatan musulmonning qo'lida bo'lmaganligimiz uchun, o'zimizning qo'lida bo'lmaganligimiz uchun bu yerda aqidagimi? Tavhid aqidasini turanmayotdi. Namozmi o'qiyanmayotdi, musulmonlikni saqlab qolmayotdi. Demak, biz musulmonlikni saqlaymiz, dinimizni mustahkam turamiz deydiganmiz. Buning uchun vatan lozim. Balkim ba'zan deyish mumkin. Hijrat qilib chiqib kelsa bo'lmaydi. Bu savolni bir izoh qilib qo'y. Muhim bo'lgan. Qur'on Karimda kelgan hijrat to'g'risidagi oyatlarni to'g'ri o'qish, to'g'ri tafsir qilish lozim. U yerdan bu yer chiyib elishga bo'lmaydi. Madinada davlat qurilgan vaqtida musulmon odamlarga erkaklar ehtiyoj bor vaqtida hijrat qilgani unamagan, islom davlatini qo'llash unamagan, bu davlat himoya qilish uchun qinini, jinini, mol-mulkini chiqarish unamagan, bu odamlar ayblangan, hijrat qilmagan. Ammo davlat qurilgandan keyin musulmonlar omonlik erishgandan keyin o'zining joyi turib islom dinini da'vat qildi. Ham bizning vatan kelsak, hijrat qilish farzmi? Farz bo'lgan bo'lsa, bir bo'lik adam farzmi yoki butun Sharq Turkistonlik farzmi? Maq bir bo'liklar chiqdi. Hijrat qilib chiqdi. Agar hijrat qilish farz esa, qilib qolgan 30 million yaqin qarindoshimiz, ularga nima hukm bor? Buni bir o'ylaylik qarindoshlar. Hijrat qilib qechiblam qutulgan olamdi, bu e'tiqod masalasidan, ibodat masalasidan yoki shar'iy mas'uliyatdan yoki Alloh taolo bizga ne'mat qilib bergan bu vatanni qo'g'dash orqali, himoya qilish orqali bu aqidada mustahkam turgan olamdi. Musulmonlar buning namoyon qilgani bo'lamdi. Qur'oni Karim qarab boqaylik. Qur'oni Karim vatanni cho'ng bir ne'mat deb tanishtirdi. Qur'oni Karim vatanni ulug' bir ne'mat, buning qadrini bilishlar dedi. Mana Qur'oni Karimda va'adallohu allazina amanu minkum va amilus solihat la yastakhlifannahum fil ardi dedi. Allah kimga va'da qilib atqaram? Ma dunyoda qilgan va'dasi nimaga? Oxiratda mu'minlarga nima va'da qildi qarindoshlar? Jannatni va'da qildi. Ma dunyoda qilgan va'dasi nima ma'lum bir qarasa. Kimga va'da qildi? Iymon aytganlar birinchi shart. Ikkinchi sharti amali solihni qilganlar. Bular qilingan va'da nima? La yastakhlifannahum fil ardi. Vatan birimiz bularga dedi. Mustaqillik ato qilamiz bularga dedi. Igidorchilik ato qilamiz. O'zga xo'jayinlik ato qilamiz dedi. O'zining e'tiqodi bilan yashaydigan ulug' ruhni ato qilamiz dedi. Bu dunyoda mu'minlar qilingan, yaxshi qilsam bo'ldi deydigan, amali solih qilsam bo'ldi deydigan, ma dunyoda mas'uliyat ado qilib jannat erishsam bo'ldi deydigan mu'minlar qilgan Allohning va'dasi. Amallıqqa ega, ibodat qilgan bo'ladigan, aqidani saqlagan bo'ladigan, izzat sharaf bilan yashagan bo'ladigan vatan ado qildi. Vatanni va'da qildi Alloh taolo. Vatan berimiz dedi. Qur'onda kelgan ard degan bu so'z, vatan degan so'z, tuproq degan so'z. Bu vatan so'z Qur'onga diyor so'zi bilan, balad so'zi bilan, ard so'zi bilan va bir necha degan so'zlar bilan ifodalangan. Shunga bu yerga vaqtida biz aqida olsalam bo'ldi. Vatan bo'lmasin bo'ldi. Mushtal yashab ketsak ham bo'lmadimi deb bundaq deyishimiz to'g'ri emas. Bu to'g'ri savol emas. Yoki aqidani tanlamsan, vatanni tanlamsan deb ikkisini bir-biriga so'qashtirishning o'zi to'g'ri emas qarindoshlar. Bo'lam bugungi o'xshash Sharq Turkistonliklar o'zining aqidasiga ega bo'lolmayotgan, vataniga ega bo'lolmayotgan bunday sharoitning o'zida bu savolni o'ttirib tashlab, jamiyatni qalayimqallashtirish, fitna fasod terish, ideya jihatdan ozdirish bu qat'iy to'g'ri emas. Chunki aqida kimligimiz, vatanmi kimligimiz. Agar biz aqidadan voz kechsak, bu dunyodami, u dunyodami ziyon tortib ketamiz. Vatandan voz kechsak, nimadan voz kechgan bo'lamiz? Milliy kimligimizni voz kechgan bo'lamiz, hurligimizni voz kechgan bo'lamiz. Maq vatan bo'lmasin bo'ldi, oladi.
Biz böyle kıl degende belki yoki deydigandı tashlab bersak bo'lmaydi. Qolgan musulmonlar qanday yashaydi? O'zining e'tiqodiga ega bo'lib bugungi yashay oladi. Necha yildan beri qo'ldan ketdi vatan. Siyosiy jihatdan, boshqa ish jihatdan. Bizning xalqimiz qilib qolgan narsa qalbidagi nima edi? E'tiqoddir. Qalbidagi iymondir. Yurish turishidagi axloqdir. Islomning dunyo ko'z qarashi. Mush yo'nasimi bugun kunlikda qolmadi. Bütün hamma narsa qolgan turuqliq qalbingdagi narsa yo'q sende. Biz tushunmagan bilan bu vatanning e'tiqod o'rnini, ammo dushmanlarimiz buni bak tushunadi. Buni bak biladi. Bu sebepten vatan tuyg'usi, qarindoshlik tuyg'usi, hamkorlik ruhi degan bu masalalar ichida qalbingdan bir narsa qolib qolmasin deganim bilan to'xtamay aqidaga tavhidga dushmanlik qilmoqda qarindoshlar. Balkim buningki Qur'ondan, sunnatdan dalil var deyishim mumkin. Yuqorida bir necha vaqtim balki mazqal bir necha dalillar kerak. Qur'on Karim vatandan surgun qilinish, vatandan ayrilib qolish, vatandan chiqarilishning o'zini o'lim bilan tang bayon qilmoqda. O'lim bilan tang darajadagi jinoyatni, tang darajadagi bir ishlaydi. Vatandan ayrilib qolish, vatandan chiqarilib ketish, yoki palinish, yoki kiranmaslik o'lgan bilan o'xshash dedi. Demek bir yerde vatan qo'ldan ketsa, vatan mudofaa qilinmasa, vatan himoya qilinmasa, vatan uchun jon beradigan bu ruhga maqab o'lgan bilan tang dedi. Mana Qur'on Karim qarasak, aniqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum. Bizning ular bergan tanlashimiz ikkidir. Walau anna katabna alayhim aniqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum. Agar ular biz farz qilgan bo'lsak nima deb? Ya o'zingni o'ttiranglar, yoki vataningizdan surgun bo'lib chiqib ketinglar desak, hech kim hech qas qilmaydi. O'zingni o'tda yoki surgun bo'ldi. Ikki narsa Qur'on Karim tan qo'yadi. O'lash bilan bu Bani Isroil to'g'risida tushgan oyat, ammo bizga nurg'un darslar bor. O'lash bilan surgun bo'lash, vatansizlik ikkisi o'xshash darajaga bir azob odamga dedi. O'z qanday azob keldigan bo'lsa, vatansizlik, mahrumlikning o'zi bayondan azobdir. Bu oyat biz oyatning ruhiga, maqsadiga cho'kishimiz lozim. Yani bir misal sizlar oyat. Qur'on Karimda Alloh subhanahu va taolo la yanhaakumullahu an lam yuqatilukum fid-din va lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum va tuqsitu ilayhim. Oxirgacha. Dininglar chaqilmagan, sizlarni yurtinglardan qo'g'lab chiqarmagan bu darajadagi kofirlar bo'lib qolsa, buning yaxshi muomala qilsang bo'ldi. Hech narsa chaqilmagan dedi. Dininglar chaqilmagan, vataninglarga mustamlaka, ishg'olchilik, zulmga bu ish aralashmay, diplomatiya, o'chi bo'sh munosabat bo'lib qolsa, buni kofir deb ham dushmanlik nazaridan qaramay, normal munosabat qilsang bo'ladi. Shakligini beshida. Demak, dinga to'sqinlik qilsa, oyatning beshida innama yanhaakumullah, vatanga zulm qilsa, vatan tajovuz qilsa, millatni xo'rlasa, buningga qat'iy yaxshi muomala qilishga, ittifoq bo'lib o'tishga, birlik saf qilishga, hamkorlik o'rnatishga qat'iy bo'lmaydi. Oyat kesib aytdi. Bu oyatdan yana bir ishlar bor bizga munosabatli. Oyat bu yerda din sevgisi bilan dinga qanchalik sevgi bo'lgan bo'lsa, vatan sevgisini o'xshashtirganmoqda. Dininglarga chaqilmagan, vataninglarga chaqilmagan. Vatan sevgisi bilan din sevgisi o'xshash bir yer qo'yadi. Bu vatanning aqidadagi o'rniniki naqadar muhimligini, vatanning inson nisbatan amallik, xotirjamlik bilishda qanchalik muhimligini eskartdi. Balkim bu so'rinda o'tgan qarindoshlar hammasi men demasam bu haqiqatni tushunib. Yana bir oyatni ilaydi. Walau qila lahum qatilu fi sabilillahi aw idfa'u. Agar ularga deb qatilu urushinglar, dushmanlarga qarshi jang qilinglar, jihad qilinglar yoki mudofaada turinglar desa, ko'pincha qiyg'inolmaydi. Qochidi ko'pincha. Bu oyatga shohid dalil nada desa, jihad qilish yoki mudofaa qilish o'xshash yaditilgan. Nimani mudofaa qildi? Vatanni mudofaa qildi. Tuproqni mudofaa qildi, zaminni mudofaa qildi. Dinimiz bunun buyruqdan buyruq. Peygamberimiz yuqorida olgan hadislardan boshqa man qutila duna mali fa huwa shahid, man qutila duna mazlumi fa huwa shahid, man qutila duna ahli fa huwa shahid. Kim mal mulkini qo'g'dash yo'lda o'lib ketsa shahiddir. Kim oila jamoatin, oilasi faqatlam o'zimizning 5-6 ga olib bormaylik buni.
Ailemiz bu küçük aile. 5-6 kişilik olan. Ama bütün şehrini öz içine algan vatanның hammasi bizdeki ailemiz. Çoğun ailemiz. Muşna qoğdaş yolda ölüp ketken adamlar şehit oldu dedi. Kur'an-ı Kerim nurgun ko'rsatmalar var, hadis-i şerifte nurgun ko'rsatmalar var. Bu tavallik meselesi qarindoshlar bir-birini so'qash tutsaqmi. Bu tavallik insonning o'z tavalligi va shaxsiy tavalligi. Aile tavalligi va falan ailege, cemiyet tavalligi va millet tavalligi va devlet tavalligi va ummet tavalligi va mush tavallikning hammasi bir-biri bilan moslashadi, bir-birini yo'laydigan herkes bir-birimizni tavsiz. Bizdan ummet tava bo'lganlik emas, ummet islomiyaga millet tava bo'lganligimizni inkor qilmaydi, so'qashmaydi. Amaliyotda bu Sharq Turkiston millati ummatninki asosiy bir qismi. Chunki iymondan voz kechmagan bir millat, iymon yo'lida qadam bosgan bir millat. Shu bu yerda ummat hukumu bilan millat hukumini so'qash tursak bo'lmaydi. Tavallik bir-birini himoya qiladi, bir-birini qo'llaydi. Biz bu o'zimizning tavalliklarni qancha qo'g'diya olsak, vatanni himoya qila olsak, u vaqtda aqidamizni ishga tushira olamiz. İbadetlerimizni qura olamiz. Agar vatan qo'ldan ketib qolsa, islomning prinsiplarini tatbiq qilgani bo'lmaydi. Musulmon bor, lekin shariatni yurgizgani bo'lmaydi. Qur'on sunnatning ta'limotini ado qilgani bo'lmaydi. Hokimiyat qo'g'ini bo'lmaydi, davlat qo'g'ini bo'lmaydi. Davlat qo'g'ini bo'lmasa, musulmondek yashagani bo'lmaydi. Bugun kunlik davlat yo'q, musulmon bor biz batda 10 yilning oldida. Ammo dinninki ko'rsatmasi bo'yicha yashayotgan xalqimiz yashayolmaydi. Demek xulosaga vaqt dinimiz vatanni so'yishga, vatanni mudofaa qilishga, vatanni qo'g'dashga, davlat qurishga, erkin hur holat yashashga dinimizning aqidasi buyurib buyuruq.